Qashqadaryo vohasining keng adirlari osha Qarshi tomon yaqinlashar ekansiz, Qovchin qishlog'ida yurtimizning eng tabarruk va ziyoli maskanlaridan biri sizni o'ziga chorlaydi. Bu butun islom olamida aqida ilmining himoyachisi deya e'tirof etilgan ulug' alloma Abu Mu'in Nasafiy ziyoratgohidir. Abu Mu'in Nasafiy hazratlari 11-12 asrlarda yashab o'tgan bo'lib, Mo'rinnahar aqida ilmi maktabining eng yirik namoyandasi hisoblanadi. U zot Imom Moturidiy ta'limotini ilmiy jihatdan asoslab bergan va butun dunyoga tarqatgan buyuk olimdir. Olimning Tafsiratul Adilla asari bugungi kunda ham aqida ilmida eng muhim manbalardan biri sanaladi. Bilasizmi? Abu Mu'in Nasafiyning ilmiy darajasi shu qadar yuqori bo'lganki, hatto zamondoshlari u kishiga Sayful Haq, ya'ni haqiqat qilichi degan yuksak unvonni berishgan. Xo'sh, Imom Nasafiy hazratlari kitoblarida nimalar haqida yozganlar degan savol tug'ilsa, bir misol bilan kifoyalanamiz. U zot yashagan davrda ibohiylar degan toifa chiqib, insonlarning mol-mulki bir-birlariga halol, kishi ehtiyoji tushganda boshqaning mulkini olaveradi degan da'voni ko'tarib chiqib, odamlarni adashtirayotgan bir paytda haqiqat qilichi Abul Mu'in Nasafiy bunga qarshi chiqib, musulmonning moli boshqa uchun halol bo'lmaydi, o'zi rozi bo'lib bergani halol bo'ladi deya quyidagi Qur'on oyatini dalil qilganlar. Ey iymon keltirganlar, mol-mulklaringizni o'rtada nohaq yo'llar bilan yemangiz. O'zaro rozilik asosidagi tijorat bo'lsa, u bundan mustasno. Alloma mana shu kabi dalillar bilan jamiyatda botil qarashlarning tarqalishiga to'sqinlik qilganlar. Islomdagi mol-mulk daxlsizligi huquqini qat'iy himoya qilganlar va jamiyat farovonligiga yuksak hissa qo'shganlar. Imom Nasafiy hazratlarining hayot yo'li sof islom ta'limotini turli noto'g'ri qarashlardan himoya qilishga bag'ishlangan. U zotning ilmiy merosi bugungi davrda ham biz uchun ma'naviy qalqon bo'lib xizmat qilmoqda. Majmuaga kelgan har bir ziyoratchi bu yerda o'zgacha sokinlikni, ilm va ma'rifat ziyosini his etadi. Ziyoratgohning tarixi uzoq asrlarga borib taqalsa-da, biroq uning tom ma'nodagi qayta tug'ilishi yaqin yillarga to'g'ri keladi. Gap shundaki, 2017-yilda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryoga qilgan tashriflari davomida ushbu maskanni ziyorat qilib, uni qayta tiklash va ilmiy ma'rifiy markazga aylantirish bo'yicha topshiriq bergan edilar. Davlatimiz rahbari Imom Nasafiy hazratlari haqida fikr bildirar ekanlar, bobomizning ilmini yetarlicha o'rganganmizmi? Allomamiz bundan 1000 yillar avval dinda adashganlar haqida kitoblar yozib ketgan. Biz bu kitoblarni o'qiganmizmi degan haqli savollarni o'rtaga qo'ygan edilar. Ziyoratgohning obod etilishi va alloma ilmiy merosiga e'tibor ana shunday jonkuyarlik ortidan qayta jonlandi. Sobiq sho'rolar tuzumi davrida bu kabi muqaddas qadamjolar e'tibordan chetda qolgan edi. 2017-2019 yillarda olib borilgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari natijasida majmua mutlaqo yangi va muhtasham qiyofa kasb etdi. Bugungi kunda ziyoratgoh hududi 2 gektardan ziyod maydonni egallagan bo'lib, bu yerda qadimiy va zamonaviy me'morchilik an'analari uyg'unlashgan. Majmua tarkibida yangidan barpo etilgan 500 namozxonni o'z bag'riga oluvchi jome masjidi, kutubxona va eng muhimi Abu Mu'in Nasafiy merosini o'rganuvchi aqida maktabi joylashgan. Kutubxonada 500 dan ortiq qo'lyozma va toshbosma asarlar saqlanadi. Majmua markazidagi Alloma maqbarasi esa milliy uslubda qayta ta'mirlanib, atrofida so'lim bog' va xiyobonlar bunyod etilgan. Ziyoratgoh hududidagi yana bir e'tiborli jihat bu yerda joylashgan qadimiy quduqdir. Rivoyatlarga ko'ra, ushbu quduq suvi shifobaxsh hisoblanadi. Ziyoratchilar majmuani aylanar ekanlar, nafaqat ko'hna binolarni ko'radilar, balki peshtoqlarga nafis xattotlik san'ati bilan bitilgan hadislar va hikmatli so'zlarni o'qib, ma'naviy ozuqa oladilar. Endi esa majmuaning yuragi bo'lmish Abu Mu'in Nasafiy hazratlarining qabrlarini ziyorat qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير
va sallallohu taala ala xayri xalqi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Ramazon oyining muborak kunlarida bu maskanda fayz bo'lakcha. Yangi qurilgan masjidda namozxonlar tomonidan ado etilayotgan ibodatlar, ma'rifiy suhbatlar jamiyatimizning ma'naviy hayotida muhim o'rin tutadi. Ziyoratchilar uchun yaratilgan barcha qulayliklar, mehmonxona, tahoratxona va oshxonalar xalqimizning ulug' zotlarga bo'lgan ehtiromi namunasidir. Majmua qoshida tashkil etilgan muzey esa Alloma yashagan davr muhitini, kalom ilmi rivojini va yurtimizdan yetishib chiqqan mutafakkirlarning jahon sivilizatsiyasiga qo'shgan hissasini ko'rsatib beradi. Muzey gavhari Xitoy ipak qog'oziga bitilgan Qur'oni Karim qo'lyozmasidir. Unga usta zarif tomonidan 1 metr 60 santimetrli lavh ishlangan bo'lib, uning 1851-yilda yasalgani o'yib yozilgan. Buyuk allomalar, ulug' avliyolar maqbaralarini ziyorat qilar ekansiz, zehningizda quyidagi savollar bo'lsin. Nima uchun bu yerga odamlar dunyoning turli burchaklaridan oqib keladilar? Bu yerda qanday zot mangu qo'nim topganki, hayotligida ham, vafotidan keyin ham aziz bo'ldi? Nima uchun aynan bu zotning haqqiga doimiy duolar qilinadi? Dar haqiqat bu kabi zotlar qimmatli hayotlarini ilmga baxshida etdilar. Bu orqali minglab oilalar buzilishining oldini oldilar. Minglab yoshlarni jinoyat ko'chasidan qaytardilar. Minglab qalblarga hidoyat urug'larini ekdilar. Mana shu haqiqatlarni anglagan holda bu kabi maskanlarni ziyorat qilar ekansiz, qalbda halovat, hayotga yangi nigoh va tanangizda yaxshiliklar uchun ruhiy quvvat paydo bo'lganini his qilasiz. Abu Mo'in Nasafiy majmuasi xalqimiz g'ururi hamda islom olamining ma'rifat mayog'idir. Agar sizda biz bugun hikoya qilgan halovatni his qilish istagi uyg'ongan bo'lsa, bu nurli manzilni albatta ziyorat qiling. Imom Nasafiy hazratlarining ma'naviy merosi va majmuaning ilohiy fayzidan bahramand bo'ling.